Assalomu alaykum, aka-ukalar. Bolasi zo'rini olaman deganlar bor mana. Shved bolasi ham ваще originalidan pachka bor. Bugun 3-kun bo'libdi, akalar. Akalar, mana bolasi ваще bir bilmayman, bir 50 kilo bo'lmasa ham 60 kilo chiqsa kerak. Ваще dahshatidan 3 Ha? Ko'taryapman, ko'tarolmayapti. 60 kilo tepasida tug'ibdi, akalar. Shvedni zo'ridan bola berib berdi. Ulug'mi? Mana u nechi kura bu? Yetalab ber aka. 6 kura. Enasi ham dahshat, bolasi ham. Bolasi tayda yuribdi. Eti ham baland mol, akalar. Mana uni qarang. 3 kunlik bo'za, akalar. Zudlik bilan, xudo xolasa, mana shu molimiz kanalga qo'yiladi yo sotiladigan variant ekan, akalar. Bishga toy. Joning sog' bo'lsin.